Ba'zan o'zganing gapi aynan keltirilsa, ba'zan u so'zlovchi tomonidan shaklan qayta tuzilib, o'zining gapli shaklida beriladi. Ya'ni ba'zan biz birovning gapini aynan olib nutqimizda ishlatamiz, ba'zan uning shaklini o'zgartirib, mazmunini saqlab ham ishlatishimiz mumkin. Demak, biz o'zganing gapidan nechta yo'l? 2 yo'l bilan foydalanamiz. Birinchisi, o'zganing gapi hech qanday o'zgarishsiz nutqimizga tayyor holatida olib ishlatamiz. Bu ko'chirma gap deyiladi. Ikkinchisi, o'zganing gapini nimasini saqlab, ma'nosini, mazmunini saqlab, ammo nima qilib, shakrini o'zgartirib, u yer bu yerini taroshlab, tushirib qoldirib, mana shu holatda ishlatamiz. Bu nima deyiladi? O'zlashtirma gap deyiladi. Dars boshlandi, dedi qorovul. Ko'chirma gapli, qo'shma gap. Qorovul darsning boshlanganini aytdi. O'zlashtirma, sodda gap. Aziza, akang qayerda? So'radi oyisi. Ko'chirma gapli, qo'shma gap. Oyisi Azizadan akasining qayerda ekanini so'radi. O'zlashtirma, sodda gap. Hoy odamlar, bahs to'xtatilsin, buyurdi qozi kalon. Ko'chirma gapli, qo'shma gap. Qozi kalon odamlarga bahsning to'xtatilishini buyurdi. O'zlashtirma, sodda gap. Nimada farq yo'q? Ifodalanayotgan ma'nosida, mazmunida farq yo'q. Farq nimada? Mana. Birovning gapi aynan keltirilishi mumkin, birovning gapini mazmuni saqlanib, shakli o'zgartirilgan holatda keltirilishi mumkin. Birinchisi ko'chirma gap deyiladi, ikkinchisi o'zlashtirma gap deyiladi va ikkalasi o'zaro ma'nodosh, sinonim sanaladi. Qarang. Or nomus uchun kurash bolalikdan boshlanadi degan edi Tog'ay Murod. Bu ko'chirma gap. Tog'ay Murod or nomus bolalikdan boshlanishi haqida o'z fikrini aytgan. Bu o'zlashtirma gap. Bilimi va hunari bo'lmagan odamdan baxt va omad ketadi, deb yozadi Mahmud Qoshg'ariy. Bu ko'chirma gap. Mahmud Qoshg'ariy bilimi va odobi bo'lmagan kishidan baxt va omad ketishi haqida yozib ketgan. Bu o'zlashtirma gap. Demak, men o'sha Tog'ay Murod yoki Mahmud Qoshg'ariyning aforizmini nutqimda aynan qo'llasam, u ko'chirma gap sanaladi. Men ularning aforizmini shaklan o'zgartirib, faqat mazmunini saqlagan holda ifodalasam, bu o'zlashtirma gap deyiladi. Biz o'zganing gapidan necha xil yo'l bilan foydalanar ekanmiz? 2 xil yo'l bilan. Ba'zan o'zganing gapidan aynan foydalansak, ba'zan uni o'zgartirib foydalanamiz. O'zganing gapidan 2 xil yo'l bilan foydalanamiz. Birinchisi, birovning gapi hech qanday o'zgarishsiz bizning nutqimizga tayyor holda olib kiriladi. Bu ko'chirma gap deyiladi. Ikkinchisi, birovning gapini mazmunini saqlab, ammo shaklini o'zgartirgan holatda nutqimizga olib kiramiz. Bu o'zlashtirma gap deb yuritiladi. Mana bu 1, 2, 3 juftliklar, dastlabkisi ko'chirma gapli, qo'shma gap va keyingisi o'zlashtirma gap. O'zganing gapi ko'chirma gap orqali ham, o'zlashtirma gap orqali ham nima qilinishi mumkin? Berilishi mumkin. Bunday vaqtda ko'chirma gap va o'zlashtirma gap bir-biriga nima? Ma'nodosh, sinonim bo'lib keladi. Qanday qilib ko'chirma gapni o'zlashtirma gapga aylantirsak bo'ladi? Bu juda ham oson. Juda ham oson.
ko'chirma gapni qo'shma gap, o'zlashtirma sodda gapga aylantirishda quyidagi qanaqa o'zgarish? Shakli o'zgarishlar sodir bo'ladi. Shakli. Xo'p, qarang. Ko'chirma gapning egasi o'zlashtirma gapning qaratqich aniqlovchisiga aylantiriladi. Nima ekan? Ko'chirma gapning egasiga mana bu qo'shimchani qo'shib, o'zlashtirma gapning qaratqich aniqlovchisiga aylantiramiz. Ikkinchisi, ko'chirma gapning kesimi o'zlashtirma gapning vositasiz to'ldiruvchisiga aylantiriladi. Takrorlayman, ko'chirma gapning kesimini sifatdosh harakatnomi shakliga o'tkazib, unga tushum kelishiga qo'shimchasini qo'shamiz va nimaga? Vositasiz to'ldiruvchiga aylantiramiz. Uchinchisi, ko'chirma gapning undalmasini, endi undalmalar sintaktik tahlil qilinmaydi, bilasizlar. Ko'chirma gapning undalmasini vositali to'ldiruvchiga aylantiramiz. Ko'chirma gapning undalmasiga yo jo'nalish kelishigi yo chiqish kelishiga qo'shimchasini qo'shib, vositali to'ldiruvchiga aylantiramiz. Keyingisi, ko'chirma gapning kirish so'zi bo'lsa, uni tushirib qoldiramiz. Ko'chirma gapda undov so'z bo'lsa, uni tushirib qoldiramiz. O'zlashtirma gap tomonga nima olib o'tmaymiz. Natijada ko'chirma gap nimaga aylanadi? O'zlashtirma gapga aylanar ekan. Mana bu yerdagi misollarga mana e'tibor bering. Bolalar, dars qachon boshlandi? So'radi qorovul. Ko'chirma gap qani? Bolalar, dars qachon boshlandi? Bu ko'chirma gap. Ko'chirma gapning egasi mana qaratqich aniqlovchiga aylantirilgan. Ko'chirma gapning kesimi vositasiz to'ldiruvchiga aylantirilgan. Ko'chirma gapning undalmasi vositali to'ldiruvchiga aylantirilgan. Tamom. Qorovul bolalardan darsning qachon boshlanishini so'radi. Nechta o'zgarish bo'lar ekan? 3 ta. Muallif gapida o'zgarish bo'lmaydi. Muallif gapining tarkibida o'zgarish bo'lmaydi. Muallif gapining egasi egaligicha qoladi. Muallif gapining to'ldiruvchisi to'ldiruvchiligida qoladi. Kesimi kesimligicha, holi holligicha qoladi. Muallif gapi tarkibida gap bo'laklarida o'zgarish bo'lmaydi. O'zgarish faqat ko'chirma gapda bo'ladi. Ko'chirma gapni ham hamma bo'lagida bo'lmaydi. Ko'chirma gap tarkibidagi ikkinchi darajali bo'laklar, to'ldiruvchi, aniqlovchi hol o'zgarmaydi. Bor yo'q o'zgarish 3 ta. Asosiysi 3 ta. 1. Ko'chirma gapning egasi qaratqich aniqlovchiga aylanadi. Ko'chirma gapning kesimi vositasiz to'ldiruvchiga aylanadi. Ko'chirma gapning undalmasi jo'nalish yoki chiqish kelishiga qo'shimchasini olib vositali to'ldiruvchiga aylanadi. Ko'chirma gap tarkibidagi undov va kirishlar bo'lsa, ular tushirilib qoldiriladi. Mana bu yerda 5 ta qoida berilgan. Shularni yana ko'rib chiqsak. Birinchisi nima ekan? Ko'chirma gapning kesimi mana. Ko'chirma gapning kesimi qanday shaklda? Tushum kelishigidagi vositasiz to'ldiruvchiga aylanadi. Ko'chirma gapning egasi mana qaratqich aniqlovchiga aylanadi. Ko'chirma gapning undalmasi mana jo'nalish chiqish kelishigidagi to'ldiruvchiga aylanadi. Ko'chirma gap tarkibidagi undov va kirishlar mana tushirib qoldiriladi.
Ko'chirma gap so'roq gap bo'lsa ham, darak gapga, buyruq gap bo'lsa ham, darak gapga, istak gap bo'lsa ham, darak gapga aylanadi. Unutmang, muallif gapi tarkibida sintaktik o'zgarishlar sodir bo'lmas ekan. Xo'p, bunga yana bir marta qaytishimizga to'g'ri keladi. Quyidagi ko'chirma gapli qo'shma gaplarni o'zlashtirma sodda gapga aylantiring. Qanday qilamiz? O'zlashtirma sodda gap. Kamgaplik deydi Hamid Olimjon. Donolik yo'lining boshlanishi ko'chirma gapli qo'shma gap. Hamid Olimjon kamgaplikning donolik yo'lining boshlanishi ekanini aytadi. O'zlashtirma sodda gap. Mahmudxo'ja Behbudiy maktab dunyo imoratlarining eng muqaddasi va qadrlisidir deb yozadi. Ko'chirma gapli qo'shma gap. Mahmudxo'ja Behbudiy maktabning dunyo imoratlarining eng muqaddasi va qadrlisi ekanini aytadi. O'zlashtirma sodda gap. So'z qolib, fikr uning ichiga qo'yilgan g'isht deb yozadi Abdulla Qodiriy. Ko'chirma gapli qo'shma gap. Abdulla Qodiriy so'zning qolib ekanini, fikrning uni ichiga qo'yilgan g'isht ekanini aytadi. O'zlashtirma sodda gap. Yana bir yo'li bor. Abdulla Qodiriy so'zni qolibga, fikrni uni ichiga qo'yilgan g'ishtga o'xshatadi. O'zlashtirma sodda gap. Donishmandlar deydilar, nima bevafo bo'lsa, u muhabbat qo'yishga noravodir. Ko'chirma gapli qo'shma gap. Donishmandlar bevafo bo'lgan muhabbat qo'yishga noravo ekanini aytadilar. O'zlashtirma sodda gap. Yiqilgan otingdan yurma o'pkalab, g'anim ranjidan ham chekmagin alam. Egarda sobitlik ilmini o'rgan, dardinga ma'rifat davodir bolam deb yozadi shoir Amirqul Karim. Ko'chirma gapli qo'shma gap. Endi uni o'zlashtirma sodda gapga aylantiramiz. Amirqul Karim shoir Amirqul Karim bir she'rida yiqilgan otimizdan o'pkalab yurmasligimizni, dushmanning ozoridan alam chekmasligimizni, egarda sobitlik ilmini o'rganishimizni, dardimizga ma'rifatning davo ekanligini aytadi. Bu bolam qolib ketibdi. Amirqul Karim masalan o'zbek bolalariga deb boshlashimiz kerak edi. Endi qarang, biz boya aytdik, ko'chirma gap bu faqat sodda gap bo'lmaydi. Ko'chirma gap qo'shma gap bo'ladi. Bu yerda ko'chirma gapga e'tibor bering.